Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. Ma'lumki, mamlakatimizda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan insonlarni qiynayotgan muammolarni aniqlash, ularni har tomonlama ijobiy hal qilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonasi hamda uning hududiy bo'linmalari tashkil etildi. Xalq qabulxonalari tashkil etilishi joylarda aholini uzoq yillar davomida qiynab kelgan muammolar bilan ishlashga, ularning aksariyati joyida hal etilishiga zamin yaratdi. Dastlabki lohamiz shu mavzuda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amudaryo tumanidagi xalq qabulxonasi bugungi kunda aholi murojaatlari bilan ishlash, bu borada qabul qilinayotgan qonun hujjatlari ijrosini ta'minlashda samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholi muammolari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini ko'rib chiqilishi borasida joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida salmoqli ishlar amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amudaryo tumanidagi xalq qabulxonasiga joriy yil 6 oy davomida jismoniy va yuridik shaxslardan jami 775 ta murojaatlar ro'yxatga olingan bo'lib, shundan 721 tasi yozma hamda 54 tasi og'zaki murojaatlar hisoblanadi. Ushbu murojaatlarning 732 tasi hududdagi tashkilotlarga, 27 tasi yuqori turuvchi tashkilotlarga mazmunan tegishliligi bo'yicha o'rganish uchun yuborilgan bo'lib, 16 ta murojaatlar joyida tegishli korxona va tashkilotlarni jalb etgan holda choralar ko'rish maqsadida tuman xalq qabulxonasida qoldirilgan. Kelib tushgan murojaatlarning 555 tasi, ya'ni 72% qanoatlantirilgan bo'lib, shundan 178 tasi o'zining ijobiy yechimini topgan. 371 tasi huquqiy maslahat va ma'lumot berish orqali hal qilingan bo'lsa, 171 tasiga tushuntirish ishlari olib borilgan. Qolgan 47 ta murojaatlar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilish maqsadida mazmunan ko'rib chiqilmoqda. Ta'kidlash kerakki, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan sektorlar kesimida tuman xalq qabulxonasi hamda sektor rahbarlari hamkorligida joylarda o'tkazilayotgan ommaviy sayyor qabullarda ham ko'pchilik muammoli masalalar o'z yechimini topmoqda. Jumladan, joriy yilning shu davriga qadar joylarda jami 24 marotaba sayyor qabullar o'tkazilgan bo'lib, ularda aholi tomonidan 138 ta murojaatlar yo'llangan. Shundan 58 ta murojaatlardagi masalalar qanoatlantirilgan. 53 nafar fuqarolarga murojaatlar yuzasidan asosli tushuntirish berilgan. Qolgan murojaatlar o'rganilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 17 yanvardagi 56-33 sonli aholi muammolari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amudaryo tumanidagi xalq qabulxonasi tomonidan jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari ko'rib chiqishi borasida 2021 yil 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlari tahlil qilindi. Amudaryo tuman xalq qabulxonasiga joriy yil 6 oy davomida jismoniy va yuridik shaxslardan jami 775 ta murojaatlar ro'yxatga olingan bo'lib, shundan 721 tasi yozma hamda 54 tasi og'zaki murojaatlar turiga kiradi. Ushbu murojaatlarning 732 tasi hududdagi tashkilotlarga yuborilgan bo'lib, 27 tasi yuqori turuvchi tashkilotlarga mazmundan tegishligi bo'yicha yuborilib, 16 ta murojaatlar joyining o'zida masala yechilishi yuzasidan tegishli korxona va tashkilotlarni jalb etgan holda choralar ko'rish maqsadida tuman xalq qabulxonasida qoldirilgan. Tuman xalq qabulxonasiga kelib tushgan murojaatlarning 555 tasi, ya'ni 72% qanoatlantirilgan bo'lib, shundan 178 tasi ijobiy yechimini topgan. 371 tasi huquqiy maslahat va ma'lumot berish orqali hal qilingan bo'lsa, 171 tasiga tushuntirishlar olib borilgan. Qolgan 47 ta murojaatlar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilish maqsadida mazmundan ko'rib chiqilmoqda. Murojaatlarning turi kesimini o'rganilganda 728 tasi, ya'ni 94% ariza, 47 tasi, ya'ni 6% shikoyatlardan iborat. Tuman xalq qabulxonasiga 2021 yil 2-chi choragida jismoniy va yuridik shaxslardan asosan mehnat va aholi bandligini ta'minlash bo'yicha 152 ta moddiy yordam va ijtimoiy nafaqalar bo'yicha 93 ta, bank faoliyati bo'yicha 43 ta
üycay bilen teminleş meseleleri boyunca 32'te, elektrik enerjisi teminatı boyunca 32'te, aliment öndürüş meseleleri boyunca 31'te müracaat kelip çıkan. Tuman Halk Kabulxanası tomonidan 2021 yıl 2. çeyreğe kadar tumandaki sektörler rehberleri tomonidan ötkezilgen ommaviy sayar kabullar neticeler tahrir kılındı. Tumandaki sektör rehberleri tomonidan ötkezilgen ommaviy sayar kabullarını 33 senesine göre tahrir kılınladigan bolsak cemi 24 maratabe sayar kabul ötkezilgen bolup kabullar devamında 38'te müracaatlar gelip çıkan. Şundan 58 nefer fuqarolarning müracaatları kanatlandırılgan. 53 nefer fuqarolarning müracaatlariga asosli tushuntirish berilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2019 yıl 27 dekabr kuni yaşlar bilen bo'lgan uchrashuvdagi ma'ruzasining ahamiyatini yaşlarga keng tushuntirish, yaşlar bilen ishlashda madaniy ma'rifiy işler samaradalını aşırış, onlarda vatenge sadakat, memleketimizde alıp parlayırken keng kölemli ıslahatlarga dahildarlık tüyğularını şekillendiriş maksadında Özbekistan Respublikası Prezidentinin Emudariyat Umaradık Halk Kabulhanası hem de sektör rehberleri tamamen caylarına çıkan halda 24 maratabe yaşlar bina uçuraşlar ötkezilgen. Joriy yilning 8-iyul sanasida tumandagi 1-sektor hududiga kiruvchi Qipchoq shaharchasida ana shunday sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabulda O'zbekiston Respublikasi prezidentining tumandagi xalq qabulxonasi mudiri Erkin Rajabov, 1-sektor kotibi Otabek Ollayorov hamda aholi vakillari ishtirok etdilar. Qabul jarayonidan aholi tomonidan jami 8 turli mazmundagi murojaatlar yo'llandi. Murojaatlarda ichki ko'chalarga tosh shag'al yotqizish, tikuvchilik bilan shug'ullanish uchun imtiyozli kredit olishda, transformatorni ishga tushirish, bandlikni ta'minlash, yer uchastkasi hujjatlarini rasmiylashtirishda amaliy yordam so'rash mazmundagi masalalar o'rganildi. Shulardan Dilrabo Rahimova hamda Qunduzoy Qurolovalarning tikuvchilik bilan shug'ullanish uchun imtiyozli kredit olishda amaliy yordam so'rab qilgan murojaatlari shu yerning o'zida tegishli mas'ullar bilan kelishilgan holda ijobiy hal etildi. Qolgan murojaatlar o'rganilib, o'z yechimini topishi ta'minlanmoqda. Qayd etish joizki, mamlakatimizdagi yoshlarga oid davlat siyosatida olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar mazmun mohiyatini tushuntirish, yoshlar bilan ishlashda madaniy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish, ularda vatanga muhabbat va sadoqat, yurt ravnaqi yo'lida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarga daxldorlik tuyg'ularini shakllantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Amudaryo tumanidagi Xalq qabulxonasi hamda sektor rahbarlari tomonidan joylarda 24 marotaba yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilgan. Uchrashuvlarda yoshlarni qiynayotgan muammolar o'rganilgan hamda ularni hal etishga amaliy yordam ko'rsatilgan. Insonlarning dardu tashvishlari, muammolarini tinglash, ularga ko'mak berish maqsadida amalga oshirilayotgan shu kabi qator sa'y-harakatlar natijasida aholi turmush sharoitlari yaxshilanib, xalqimizning davlat organlariga ishonchi oshmoqda. Respublikamizning barcha hududlarida davlat xizmatlari markazlari tomonidan aholiga sifatli, tezkor, shaffof davlat xizmatlari ko'rsatilib, tizim faoliyati yanada takomillashtirilmoqda. Navbatdagi loyihamiz Amudaryo tumani davlat xizmatlari markazining 2021 yilning 1 yarmidagi faoliyati yakunlari xususida. Prezidentimizning 2017 yil 12 dekabrdagi qarori bilan davlat xizmatlari markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgan dastlabki vaqtda 33 turdagi davlat xizmatlari ko'rsatilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib xizmat turlari 160 taga yaqinlashdi. Davlat xizmatlarining har bir turi bo'yicha fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi tamoyili asosida davlat xizmatlari ko'rsatish mexanizmining shakllanishi ortiqcha keraksiz hujjatlar yig'ilishini bartaraf etmoqda. Tumanimizdagi davlat xizmatlari markazi ham aholi uchun qulay hududda joylashgan. Zamonaviy ko'rkam binoda joylashgan markaz axborot kommunikatsiya jihozlari va boshqa zarur vositalar bilan ta'minlangan. Markaz tomonidan shu yilning 1-yarim yilligida 49866 ta jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmati ko'rsatildi. Shu jumladan 2035 ta elektron raqamli imzo ochildi.
Davlat ro'yxatidan 600 bitta tadbirkorlik subyektlari o'tkazilgan bo'lib, shundan yuridik shaxslar 170 bittani, yakka tartibdagi tadbirkorlar 430 tani tashkil qiladi. Tadbirkorlik subyektlarini qayta ro'yxatdan o'tkazish 103 tadan iborat bo'lsa, yuridik shaxslar 74 nafarni, yakka tartibdagi tadbirkorlar 29 nafarni tashkil qiladi. Tadbirkorlik subyektlarini davlat reyestridan chiqarish esa 69 ta bo'ldi. Ularning 25 nafari yuridik shaxslar, 44 nafari yakka tartibdagi tadbirkorlardir. O'tgan davr mobaynida targ'ibot tadbirlari davomida ko'rsatilgan sayyor davlat xizmatlari soni 2296 tani tashkil qiladi. Shuningdek 55 marotaba ta'lim muassasalarida seminar, tumandagi 49 ta mahallada 11 ta mehnat jamoalarida sayyor qabul tashkil etildi. Amalga oshirilgan targ'ibot tadbirlarida 1706 nafarga yaqin fuqarolar qatnashib, elektron davlat xizmatlaridan foydalanish ko'nikmalari haqidagi tushunchalarga ega bo'lishdi. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida 1448 taga yaqin bukletlar ham tarqatildi. Markazning shu davrga qadar mo'ljallangan ish rejasining ijrosini ta'minlash, o'tgan yil davomida amalga oshirilgan ishlarni tahlil qilish, kelgusidagi vazifalarni belgilab olish masalalari kengaytirilgan yig'ilishda muhokama qilinib, o'z muddatida amalga oshirish choralari ko'rilgan edi. Shunga ko'ra tuman hokimligida davlat xizmati ko'rsatishda vakolatli organlarning mas'ul xodimlari ishtirokida o'tgan davr mobaynidagi davlat xizmatlari ko'rsatishda yo'l qo'yilgan xato kamchiliklarni bartaraf etish, kelgusida bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan chora-tadbirlarni belgilash bo'yicha davra suhbati o'tkazildi. Bundan tashqari davlat xizmatlari markaziga tegishli xizmatlardan foydalanish uchun murojaat qilish madaniyatini shakllantirish, markazlarga elektron shaklda murojaat qilishning qulayliklari va ahamiyatini tushuntirish maqsadida uyushmagan yoshlar ishtirokida markaz binosida seminar tashkil etilib, ularda elektron davlat xizmatlaridan foydalanish ko'nikmalari shakllantirildi. Shuningdek, ta'lim muassasalariga borgan holda va onlayn ravishda bitiruvchi yoshlarda zarur bilim va ko'nikmalarni shakllantirishga qaratilgan davlat xizmatlaridan foydalanish madaniyati mavzusidagi o'quv seminarlar ochiq darslar o'tkazildi. Ovul mahallalarga tashrif buyurgan holda davlat xizmatlaridan elektron foydalanishni ommalashtirish maqsadida aholi o'rtasida uchrashuvlar tashkil etilib, elektron raqamli imzo kalitini olish, elektron ro'yxatdan o'tish, subsidiya olish xizmatlaridan foydalanish kabilar keng tushuntirilmoqda. Markaz tomonidan ko'rsatilayotgan sifatli va tezkor xizmatlardan tumanimiz aholisi juda mamnun. Zero mamlakatimiz rahbarining xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan ulug'vor g'oyasini so'zsiz amalga oshirish va aholiga qulaylik yaratish markaz xodimlarining asosiy maqsadidir. Amudaryo tuman davlat xizmatlar markazi tomonidan 2021 yil 6 oy davomida 49866 ta jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlari ko'rsatilgan. Shu jumladan 2035 ta elektron raqamli imzo ochilgan. Shuningdek 601 ta tadbirkorlik subyektlari davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lib, yuridik shaxslar 170 tani tashkil qiladi. Yakka tartibdagi tadbirkorlar 430 tani tashkil qiladi. Tadbirkorlik subyektlarini qayta ro'yxatdan o'tkazish 103 tani tashkil qiladi. Shundan 74 tasi yuridik shaxslar, 24 tasi yakka tartibdagi tadbirkorlik subyektlari. Tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan chiqarish bo'yicha 69 tani tashkil qiladi. Shundan 25 tasi yuridik shaxs, 44 tasi esa yakka tartibdagi tadbirkorlar davlat reyestridan chiqarilgan. Shuningdek, 2021 yil birinchi yarim yilligi davomida targ'ibot tushuntirish ishlari olib borilmoqda. 55 marotaba ta'lim muassasalarida seminarlar, tumanda 49 ta mahallada 41 ta mehnat jamoalarida sayyor qabullar tashkil qilingan. Amalga oshirilgan targ'ibot tadbirlarida 1706 ta fuqarolar qatnashgan bo'lib, ular elektron davlat xizmatlaridan foydalanish ko'nikmalari haqida tushunchalar berildi. Hamda 1448 ta bukletlar tarqatilgan. Sakkizinchi iyul kuni Amudaryo tumanida Davlat Katastrlar palatasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasining sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Sayyor qabulda Davlat Kadastrlari palatasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Adil Erinov, boshqarma yuridik byurosi boshlig'i To'rabek Gaipov, boshqarmaning Amudaryo tumani filiali boshlig'i Shokirjon Davlatovlar hamda aholi vakillari ishtirok etishdi.
Qabul jarayonida dastlab sohaga oid qabul qilingan qator qonun hujjatlari mazmun mohiyati xususida so'z yuritildi. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mazmun mohiyati haqida tushunchalar berildi. Mazkur farmon bilan yerga oid munosabatlarda yangicha tartiblar belgilanishi ko'zda tutilgan bo'lib, yerni haqiqiy ma'noda bozor aktiviga aylantirishga xizmat qiladi. Jumladan 2021 yili 1 avgustdan boshlab yer uchastkalari xususiy sektorga, mulk va ijara huquqi asosida davlat organlari, muassasalari, korxonalari, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlariga doimiy foydalanish huquqi asosida ajratilishi belgilangan. Meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik, doimiy egalik, vaqtincha foydalanish huquqi bilan yer ajratish tartibi bekor qilinib, bundan ilgari ajratilgan yer uchastkalariga bo'lgan bunday huquqlar ularning egalarida amaldagi tartibda saqlanib qolishi ko'rsatilgan. Shuningdek, mazkur hujjatga ko'ra barcha hollarda yer uchastkalari faqat bo'sh turgan va zaxiraga olingan yerlardan ajratilishi, ayni bir hujjat bilan yoki bir vaqtning o'zida yer uchastkasini olib qo'yish, zaxiraga olish, boshqa shaxsga ajratish, yer berish tartibini buzish hisoblanishi va qonunga muvofiq javobgarlikka tortish uchun asos bo'lishi belgilandi. Bundan tashqari, mahalliy davlat hokimiyati organlarining yer munosabatlariga oid qaror, farmoyish yoki boshqa turdagi hujjat qabul qilish huquqi 2021 yil 1 avgustdan bekor qilinadi. Sayyor qabul aholi vakillari tomonidan yo'llangan murojaatlarni tinglash bilan davom ettirildi. Qabul jarayonida fuqarolar tomonidan jami 10 murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlarning aksariyatini fuqarolarning ko'chmas mulk obyektlariga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish va davlat ro'yxatidan o'tkazish mazmundagi masalalar tashkil etdi. Shuningdek, qabulda kadastr hujjatining dublikatini olish, yer ajratish, ko'chmas mulk obyektlariga kadastr hujjatlarini tayyorlash, ishlab chiqarish obyektlarini qurish va fermer xo'jaliklarini tashkil qilish uchun yer maydonlari ajratish tartiblari kabi qator o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar. Kelib tushgan murojaatlardagi masalalar bo'yicha mas'ullar fuqarolarga huquqiy izohlar berdilar va ayrim murojaatlar bo'yicha tegishli tartibda filial xodimlariga topshiriqlar berildi. Fuqarolar tomonidan soha bo'yicha berilgan savollarga aniq javoblar keltirildi. Yoz mavsumida turli noxush holatlarning oldini olish maqsadida Amudaryo tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan targ'ibot tushuntirish tadbirlari tashkil qilinmoqda. Navbatdagi loyihamiz shu xususida. Yoz mavsumining issiq kunlarida nafaqat bolalar, balki kattalar ham cho'milib, yuqori haroratdan saqlanish, zavq olish uchun suv havzalariga shoshadi. Bunday kunlarda har bir hududdagi mavjud ochiq va yopiq suv havzalari, daryo va kanallar, ko'llar cho'milishga kelgan turli yoshdagi fuqarolar bilan to'lib toshadi. Ammo tabiatdan bahra olish paytida ham ehtiyotkorlikni unutmaslik kerak. Agar tartib-qoidaga amal qilinmasa, turli noxush holatlar kelib chiqmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Ayni cho'milish mavsumi bo'lgan shu kunlarda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan aholi o'rtasida suvga cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu boradagi tegishli rejaga asosan tumanda favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan targ'ibot tushuntirish tadbirlari tashkil qilinib, Amudaryo daryosi bo'ylarida suvda ommaviy dam olishni taqiqlovchi belgilar, taqiqlangan joyda suvga cho'milish bo'yicha javobgarlik hamda suvga cho'milish bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha tushunchalar berilmoqda. Favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha Amudaryo tumani hududiy komissiyasining shu yil 5 iyun kungi yig'ilishining cho'milish mavsumi davomida Amudaryo tumani hududida joylashgan ko'l, daryo va kanallar akvatoriyalari, yasama havzalarida hamda cho'milish taqiqlangan hududlarda odamlarning hayoti va sog'ligini muhofaza qilish to'g'risidagi qarori ijrosi bu bo'yicha ishchi guruh tomonidan ta'minlanmoqda. Cho'milish taqiqlangan joylarda ishchi guruh a'zolari tomonidan mavsum davomida 40 marotaba reydlar o'tkazilib, 9 seminar hamda 84 marotaba suhbatlar tashkil etildi. Fuqarolarga cho'milish xavfsizligi bo'yicha 702 eslatmalar tarqatildi. Tuman hududidagi cho'milish taqiqlangan joylarga 16 cho'milish taqiqlanganligi to'g'risidagi belgilar va belgilanmagan joylardagi cho'milishlarning ayanchli oqibatlari aks ettirilgan bannerlar o'rnatildi. Joriy yilning 8 iyul kuni ishchi guruh a'zolari tomonidan Qipchoq shaharchasi hududidan oqib o'tuvchi Amudaryo daryosida yana bir reyd tadbiri o'tkazilib, suvga cho'milish uchun kelgan fuqarolarga xavfsizlik qoidalari va ularga amal qilmaslikning ayanchli oqibatlari to'g'risida tushuntirish ishlari olib borildi va eslatmalar tarqatildi. Shu kuni yana bir necha fuqarolar bilan hududimizda davom etayotgan quruq va issiq havoda zaruriyat bo'lmaganda ko'chaga chiqmasliklari, tez-tez suv ichishlari, iloji boricha issiq ob-havodan saqlanishi hamda bolalar
haliga belgilanmagan notanish joylarda cho'milishlarga ruxsat bermaslik to'g'risida ham ogohlantirishlar berib o'tildi. Kun qattiq qizayotgan ayni kunlarda oftob tig'ida yurgan odamning sog'ligi yomonlashib, yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Oftob urishidan saqlanish uchun boshni yengil, oq rangdagi tabiiy tolali bosh kiyim bilan, ko'zlarni esa quyoshdan saqlovchi ko'zoynak yordamida muhofaza qilish tavsiya etiladi. Organizmda suv miqdorini ushlab turishga harakat qilish, vaqti-vaqti bilan badanni sovuq suvda namlangan dastro'mol bilan artib turish uni issiqlanishdan asraydi. Shuningdek, quyosh tig'ida cho'milish joylarida, ayniqsa quyosh faol davri hisoblanmish soat 12:00 dan 16:00 gacha bo'lgan davrda uzoq vaqt qolishdan saqlanish lozim. Cho'milganda esa notanish joylarda spirtli ichimliklarni iste'mol qilib, mast holatda suvga tushish, yosh bolalarning qarovsiz qolishi aslo mumkin emas. Ko'pincha suvda suzishni bilmaslik, suzish tajribasining yo'qligi va o'zining jismoniy qobiliyatini inobatga olmasdan suv qirg'og'idan uzoqlashish, taqiqlangan suv havzalarida cho'milish, cho'kish bilan bog'liq mudhish hodisalarga sabab bo'ladi. Aholi o'rtasida yoz mavsumi bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha o'tkazilayotgan tadbirlar davomida suvda cho'milish uchun kelgan fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida daryo qirg'oqlaridagi notanish joylarda kichik hajmli kemalar, o'zi suzmaydigan kemalar va eshkakli qayiqlarda suzmaslik kerakligi ham tushuntirilmoqda. Qayiq egalariga va fuqarolarga bu bo'yicha yo'riqnomalar hamda eslatmalar tarqatilmoqda. Havo harorati yuqori bo'lgan shu kunlarda fuqarolarimizdan zarur bo'lmasa ko'chaga chiqmasliklarini, issiq ob-havodan saqlanishi hamda yosh bolalarga belgilanmagan joylarda cho'milishlarga ruxsat bermaslikni so'rab qolamiz. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.